bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalatu vassalam ala rasulilloh ammabad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar bugungi suhbatimiz ramazon oyida ro'za tutolmaganlar sohibi uzrlar masalasi bo'yicha qur'oni karimda kelgan oyatni qisqacha ko'rib o'tamiz audu billahi mina shaytonir rajim bismillahi rohmanir rohim أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. ya'ni ayyaman ma'dudat ramazon ro'zasi sanoqli kunlar yuqorida aytib o'tdik avvalgi suhbatlarimizda ramazon ro'zasi sanoqli kunlar degani bu yo bir oy ro'zamiz yo yigirma to'qqiz kun yo o'ttiz kun bo'ladi payg'ambar alayhissalotu vassalom demak ramazon ro'zasi farz qilingandan keyin to'qqiz yil ro'za tutgan bo'lsalar yetti yil yigirma to'qqiz kun tutdilar va ikki yilda esa o'ttiz kundan tutganligi manbalarda bayon etilgan demak ana o'sha ayyaman ma'dudat ramazon ro'zasi sanoqli kunlar ekanligini olloh bizga uqtirib ya'ni agar sizlardan qaysi biringlar kimda kim kasal bo'lsa yoyinki safarda bo'lsa faiddatun min ayyamin ukhar uning sanoqlari boshqa kunlarga ya'ni musofir odam safardan qaytib kelgandan keyin bir kuniga bir kun tutib beradi kasal odam esa sog'aygandan keyin bir kuniga bir kun tutib berishligini alloh jalla vaalo bizga ta'lim beryapti ha azizlar demak shariatimiz islom dini mo'min musulmonlarga nihoyatda yengillik bergan hattoki oddiy safarga chiqilsa ham demak safarga chiqqan odamga ramazonning ro'zasini ixtiyoriy qilib qo'ydi va safardan qaytib kelgandan keyin shu shart bilanki bir kuniga bir kun tutib berishligini olloh bayon qilyapti va kasal odamga ham i shunday kasal odam ham demak kasal bo'lsa ro'zasini ochishligi mumkin shu shart bilanki demak kasallikdan forig' bo'lgandan keyin ramazon oyi o'tgandan keyin bir kuniga bir kun tutib berishligi bayon etilyapti parvardigor jallavali da yana davomida aytadi ana endi ro'zaga qodir bo'lmagan kishilarchi endi ro'zaga qodir bo'lmagan kishilar yoshi ulug' qariyalarimiz otalarimiz onalarimiz ya'ni yoshi ulug' bo'lib o'zlari qartayib qolgan yoyinki yani surunkali kasallikka ke, chalingan insonlarning hukmi bayon qilinyapti vaazina ytiqunya'ni ro'zaga qodir bo'lmaganlar bo'lmagan kishilarni zimmasida bir miskinning taomicha fidya berish bor deb parvardigor ya'ni fidyaga buyuryapti ro'za tutolmaydigan demak ota onalarimiz surunkali kasallikka chalingan bemorlarimiz demak kasalligi tuzalishidan umid bo'lmasa yoiki yani yoshi ulug'lar tushishlikka qurbi kelmasa demak bir kuniga bitta miskinning taomi miqdoricha fidyani beva bechoralarga bersin demak yigirma to'qqiz kun tutadimi o'ttiz kun bo'ladimi ana o'sha o'ttiz kunni hisoblab ro'za tutolmaydigan sohibi uzrlar berishligi mana shu oyatda bizga bayon etilyapti va parvardigor jallavalo yana davomida aytadi a ya'ni kim o'z ixtiyori bilan yaxshilik qilsa o'ziga foyda ya'ni bu yaxshilik qilishligi demak ana o'sha fidiyani berishlikda fidiyani demak ana o'sha bitta miskinning taomini taomidan ko'proq nafl ibodat nafl darajasida ko'proq xayriya qilsa u o'zi uchun yaxshi ekanligi va undan tashqari ham masalan fitr sadaqotlar bo'lsin xayru sadaqotlar bo'lsin unda ham ko'proq qilishligi bu o'zi uchun foyda ekanligini parvardigor jallavalo bayon qilib aytadi va undan tashqari parvardigor jallavalo bayon qilib aytadi asta'izu billah va antasumu lakum in kuntum talamun ta agar bilsangiz o'zingiz uchun ro'za tutishligingiz o'zingizga yaxshidir deb parvardigor baribir ro'za tutishlik afzal ekanligini ro'zadan qochmaslikni va ro'za, roza tutmaslikka yo'l axtarmaslikni bayon qilib ro'za tutishingiz o'zingiz uchun yaxshi ekanligini bizga parvardigor jalla valoni o'zi ta'lim beryapti demak azizlar ramazon oyining ro'zasini avvalo ramazon oyiga yetkazgani uchun shukur qilishligimiz kerak bu kunlarga yetganlar bo'ldi yetmaganlar qancha bo'ldi alhamdulillah mana shu kunlarga yetkazdimi o'ziga minnatdor bo'lib o'zidan xursand bo'lib o'ziga shukronalar keltirib ro'za tutishlik bu eng katta baxt ekanligini biz albatta eslatib qo'ymoqchimiz zero payg'ambar alayhisalotu vassalom bu ro'zani evazini juda ko'p hadislar bilan bayon qildilar xususan qola nabiyu sollallohu alayhi vasallam mansoma ramazonaravohul payg'ambar alayhisalotu vassalom aytadilar kimda kim ixlos bilan e'tiqod bilan savob umidida ramazon ro'zasini tutadigan bo'lsa avvalgi barcha gunohlari mag'firat qilinadi degan ekanlar ha azizlar demak ramazonning ro'zasining evazlaridan biri avvalgi gunohlarimizni parvardigor jalla va vallo kechirishligi ekan hammamizni o'zimizga xos kamchiligimiz bor gunohlarimiz bor ayblarimiz bor parvardigorim mana shu gunohlarimizni ayblarimizni tutayotgan ro'zalarimizning evazidan o'zi kafforot aylagan bo'lsin o'zi mag'firat qilgan bo'lsin السلام عليكم ورحمه الله وبركاته